Bugun aholining kam ta'minlangan qismi daromadini oshirish, ularni tadbirkorlikka yo'naltirish masalasi kunning asosiy vazifalaridan biriga aylangan. Ayni jarayonlarda esa fermer, dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalarini qo'llab-quvvatlash jamg'armasi mablag'lari hisobidan ajratilayotgan imtiyozli kreditlar mana shunda yurtdoshlarimizning o'z tadbirkorligini boshlashiga yaqindan ko'makchi bo'lyapti. Jamg'armaning Buxoro viloyatidagi vakili viloyatimizning barcha hududlarida bo'lib, aholiga imtiyozli kreditlar ajratilishi hamda istiqbolli loyihalar haqida ma'lumot bermoqda. Mahallaba ishlash tizimini yangicha bosqichga olib chiqish maqsadida prezidentimiz tomonidan tayinlangan hokim yordamchilari Buxoro viloyatining barcha hududlarida ham o'z faoliyatini boshladi. O'zbekiston fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalarini qo'llab-quvvatlash jamg'armasi Buxoro viloyat vakili tomonidan hududlarda aholi bilan hokim yordamchilari o'tkazayotgan uchrashuvlar ham yuqoridagi ishlarning yanada samarali bo'lishiga xizmat qilmoqda. Seminarlar davomida O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2021 yil 16-dekabrdagi qarori hamda 2021 yil 20-dekabrdagi qaroriga asosan fermer, dehqon xo'jaliklar va tomorqa yer egalarini qo'llab-quvvatlash jamg'armasi mablag'lari hisobidan tomorqachilik loyihalarini kreditlash uchun oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish dasturlari belgilangan shartlar tushuntirib o'tilmoqda. Yana bir muhim jihat, qarorga muvofiq mahallalardagi hokim yordamchisining tavsiyasiga ko'ra tomorqa xizmati mas'uliyat cheklangan jamiyatlarga urug'lik, ko'chat, motokultivator va mini traktor, inkubator xarid qilish hamda aylanma mablag' uchun 300 million so'mgacha garovsiz kredit ajratiladi. Ma'lumot o'rnida jamg'arma tomonidan Buxoro viloyatidagi loyihalarni moliyalashtirish uchun 17 milliard mablag' ajratilgan. Viloyatiga 2022 yilda 71 milliard fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalarini qo'llab-quvvatlash jamg'armasidan resurs ajratish belgilangan bo'lib, hozir kunda 17 milliard resurs ajratilgan. Birgina Romitan tumanidan misol qilib qaraganda 1 milliard 924 million so'm bugungi kunda ajratilgan bo'lib, shundan 728 million so'mi 63 ta tomorqa yer egalariga resurs bank tomonidan Agrobank, Xalqbanki va Mikrokredit bank tomonidan ajratilgan. Albatta, o'tkazilayotgan bu kabi tadbirlar mahallalarda ishbilarmonlik muhiti vujudga kelishi, yangi tadbirkorlarning paydo bo'lishi orqali aholi daromadlarining oshishiga yaqindan yordam beradi.